Mebellar qimmat, uylanishga mebel olishim kerak, lekin pulim oz deyotgan bolalarni mana davri keldi. Sababi mebellarimizga katta chegirmalarni boshlab yubordik. Mana, ko'rishlaring mumkin, har xil расцветка larda bor. Размер larga keladigan bo'lsak, bu спальный garniturimiz 215 ga 220 размер da bo'ladi, общий площади, а matrasi 180 ga 220. Endi ko'rishinglar mumkin, tremolari bor. Tremolari 140 santimetr, furnituralari vakuum. Ko'rishlaring mumkin, mana tortmalari ham bor. Xo'p, и divanni boshida mana тумбочка lari ham bor. Chiroyli qilib, кромка larini полный ПВХ qilib ishlaganmiz. Shkaflarga keladigan bo'lsak, shkaflarimiz 235 ga 225 размер da. Ko'rishlaring mumkin. Bir tomoni mana женский. Xo'p, bu tomoniga keladigan bo'lsak, bu tomonimiz mana мужской, tepa past kiyimlar uchun. O'rtalariga keladigan bo'lsak, o'rtalari mana полка qilib ishlaganmiz. Xo'p, eng qiziq joyi narxlarida. Mana shu спальный, ikkita тумбочка si, tremosi va shkafi общий komplektni narxini 550 dollar qilib beramiz. Agar kimdir стенка si bilan birga olaman deyotgan bo'lsa, стенка si bilan 810 dollar qilib beramiz. Bemalol ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqarasizlar, chiroyli narxlarda yetkazib o'rnatib beramiz. Bizada расцветка larimiz har xillari bor. Telegramdan yozsanglar, kataloglarini tashlab beramiz.